Eshitdilarmi, qizlar? Ko'rgazmada bizni yoqtirishmabdi. Seni nimangni yoqtirishsin, Savil? Aftingni qara, Oskar berish kerak senga o'zi. Xafa bo'lmanglar, bizni albatta olishadi. Masalan, bog'chalarga, milliy restoran yoki mehmonxonalarga, turistlarga yoki uxlagani berasizlarmi yo'qmi? Ovozlaring asabimga tegyapti. Jim bo'linglar. G'iybatchi xolalarga o'xshasanlar. Hammalaring gapirsenam, men gapirmayman. Bu shovqin qizlar sabrsizlik bilan o'z egalarini kutmoqda.